ishlarim yurishib ketsa gelmagan. Gamlarim, g'amlarim bo'lsa butun hal, dunyoni bir chetga qo'yib, eng avval onamni Makkaga olib boraman. Kaftidan qadog'i ketmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, mehrimga hech davo etmagan hamon, onamni Makkaga olib boraman. Qo'yganman ko'nglimni ko'ngliga solib, orzuyim ushalmay ketmasa qolib, yo'l bo'yi ortimga orqalab olib, onamni Makkaga olib boraman. Men yomon u yaxshi ko'rgani haqqi, bormasam kelib hol so'rgani haqqi, jonidan menga jon bergani haqqi, onamni Makkaga olib boraman. Dunyoni ortidan ketsam gar yiroq, kutguchim ko'z yummay o'chirmay chiroq, yuzida ajinlim sochlari oppoq, onamni Makkaga olib boraman. Onamdek mehribon kishim bormi yo'q? Bo'lak kim unchalik menga zormi? Yo'q. Chin do'stim, farzandim, jigar yormi? Yo'q. Onamni Makkaga olib boraman. Faslning farqi yo'q yoz, ko'klam, kuz, qish. Aytingchi, dunyoda bitganmi hech ish? Ketib qabri uzra unmasdan qamish, onamni Makkaga olib boraman. Jilmayar, ha, jilmayar ko'nglida yashirin arzi, bo'ynimda osiqliq, farzandlik qarzi, Allohning xohishi, mo'minlik farzi, onamni Makkaga olib boraman.